10% oshdi. 10% ga yana 11 million qo'shildi, 121 million bo'ldi Gentra. O'zgargan narxni sizlardan reboot qilmaydi. Xursandmisizlar? Ko'nglinglar to'ldimi? Xohlasanglar, Mao Gentra'ni 100 million so'mga ham berib yuborishar ekan. Bo'ladigani 100 million shtir bergan odam 300 km yurgan. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Muhammadjon. Do'stlar, men hozir sizlarga Fergana Motors avtosalonining ma'lumotlari bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi tomonidan tasdiqlangan yangi qonun bilan hozir tanishtirishga harakat qilaman. Birinchi avtosalon tomosha qilamiz. Avtomobillar narxlarini, o'zgarishlarini, qancha vaqtda chiqayotganlarini eshitib, ana undan keyin yangi qonunda mazmunini, ma'nosini tushunishga harakat qilamiz. Sizlar bilan birgalikda videoni boshladik. Do'stlar, mana avtosalonimizning tashqi ko'rinishi aynan mana shunday bir etajlik, oldi 90% oynaylik va tashqarida Trekcraft mashinasi bilan kaforlatlarni surati va Fergana Motors yozuvlarimiz bilan ichkarida Bardovi Gentra, Trekker va Namanganda ishlab chiqarilayotgan 1 tonna, 1.5 tonna, 2 tonna yuk ko'taradigan nimalar bilan birga sotuvdagi narsalar bilan birga tashqi ko'rinishi va bu joyimiz Marg'ilon yo'li, Nariyoqda Farg'onaga kirish darvozasi, bu yoqda esa Farg'ona kolsosi. Sal naroqdan keyin 1 kilometrdan keyin Farg'onadagi kolsovoyga to'g'ri keladi. Aynan mana shu joyning o'zi, yana ham orientirdan aytishimiz mumkin, mana bu yerda Farg'ona to'xonasi bor. Trading xizmati ham yoqilgan albatta. Avtomashinani eskisiga yangisini almashtirishingiz mumkin. Bu yerda Fergana to'xonasi yonida joylashgan Fergana Motors avtosalonini ichkarisiga tashrif buyuramiz hozir. Juda ham ozoda, chiroyli, akkuratni avtomashinalardan bitta-bitta chiroyli qilib saralab qo'yilgan va bu yerda skuter ham bor ekan. 9 million 714 900 so'm. 9 million 800 000 so'mga ozgina kam bor avtomashinani kichkina bir turi. Bu benzin dvigatelda benzinga yuradigan 3 litr atrofida rasxod qilsa kerak. 3 litr atrofida aniq rasxod qilishi ham. Velosipedlarimizdan sotiladi ham, podarkaga ham beriladim. Podarkaga ham sotilishi ham mumkin bo'lgan Trekker avtomashinasi va Malibu'larga hozir sovg'a qilinayotgan velosipedlarni ichidan tanlab olishingiz mumkin. Avtomashina Trekker 2-chi pozitsiyadagi, avtomat korobkadagi Gentra Bardovi 1-chi pozitsiyadagi, Bestumani Fara eng oxirgi chiqqanlardan 2019 yil birkada turgan bo'lishi kerak. Agar xohlasanglar, bu nalichi hozir? Nalichi trading bo'yicha bu sotib olinganmi? Sotishimiz mumkin. Yurgani qancha bu? Do'stlar, sizlarga shuni ma'lum qilmoqchi edimki, shogirdlarimdan biri Xurshidbek ismli shogirdim o'zining kanalida mana bunday chiroyli mobil telefonlar orqali, boshqa bir kompyuterlar orqali va unaqa simulyator o'yinlarini, PUBG shunga o'xshash boshqa bir o'yinlarni sizlarga ma'lumotini yetkazib, tushuntirib, o'ynab ko'rsatib berishi mumkin. Anchadan beri mana shu ish bilan shug'ullanyapti. Kanaliga o'tib podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysanglar, yangi videolarni ko'rib, fikrlaringizni kommentariyaga yozib, video yoqsa agar like bosib, qo'shilar so'rab qo'ygan bo'lardim. O'zimiz shogirdlardan 1000 ta obunachi bo'lishini harakatini qilyapti. Sizlarga iltimos do'stlar. Videoni davom ettiramiz qolgan joyda. 102 million so'm. Oho, narxlar tushyapti deb o'ylamanglar yana. Avtomashinaning narxi 102 million so'mga sotilar ekan. Trading bo'yicha bu avtomobil sotib olingan. Avtosalon tomonidan va qaytarib sotilishi mumkin. Yurgani qancha buni? Yangi. Zavoddan shu yerga minib kelingan xolos deyishdi. Tushunarli. Bunisi esa 25 million so'mdan hozirgi paytda sotilayotgan zapas baloni bilan birga qo'shib berilayotgan mana tricycle deb yozib qo'yishibdi. Damkratimiz ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Namanganda ishlab chiqarilayotgan qo'shma korxona tomonidan avtomobilimiz nima deymiz endi, mototsikl yuk tashiydigan avtomobilda bu ham kichkina bir avtomobil. Mana klientlar kelishdi, to'lovlarni qabul qilishgani, shartnoma qilishgani, bu yerda xizmat ko'rsatishga menejerlar qabul qilishga sizlarni tayyor. Orqa tarafda avtosalonda o'zini texnik xizmat ko'rsatish atdellari bor va yonimizda ham avtomashinalarni yuvish uchun chiroyli moykasi ishlab turibdi. Bu yerdan avtomobilingiz moykaga kirib qo'yishingiz yoki ichkariga kirib avtosalondan biron bir narsa olmoqchi bo'lsangiz xizmat ko'rsatishdan foydalanishingiz bu yerda
nima desa bo'ladi? Avtomobillardan agar sotib olish niyat bo'lsa, aloqaga chiqib sotib olishingiz ham mumkin. Do'stlar, mana yangi qonun, undan avval qisqacha avtomashinalar haqida aytib ketsam, mana shu shartnomaga, ya'ni qonunda yo ko'rsatilgan shartnoma bo'yicha aytaman sizlarga. Qaranglar, 18-noyabrda Cobalt avtomashinasining avtomat korobkasiga shartnoma tuzilgan. Endi muddatini sizlarga tushuntirish harakat qilyapman. Avtomobil Cobalt 18-noyabr 4-poyezdasiga 100,727,000 so'm to'lov qabul qilinyapti, shartnoma tuzilyapti. Shartnoma bo'yicha barcha avtosalonlarda men sizlarga aytaman, 22 kun, 30 kun, 40 kun, 50 kun, 60 kun ish kuni ichida yetkazib berilyapti deb. Va shartnomada 18-noyabrdagi shartnomaga срок поставки, ya'ni yetkazib berish muddatini 31-yanvar 2020-yilga ko'rsatilyapti. Bu yerda avtosalon xodimlari 1 oy 20 kundan oshiq, 1 oyga yaqin qo'shimcha zapasi bilan shartnomani ko'rsatishyapti. Ya'ni shartnoma muddatida yetib bormasa ham, adashmasam 1 kuniga 14 ming so'mdan minus qilinadi. 10 kuniga 140 ming, 1 oyga o'zingizlar bilasizlar, hisoblab olasizlar. Shunaqangi dogovorlari bor. Avtomashinalarni yetkazib berish muddati bo'lsa, boshqa videolarda aytganim, o'sha avtomashinalarni turidan kelib chiqib turib, Damaslarga 45 oylik kun ish kuni, 50 kundan ham oshiqroq salpal, o'sha Cobaltga mana hozir o'zingizlar ko'rganingizlardek 3 oyga yaqin aytilyapti, 2 oy, 2,5 oydan oshiq, lekin dekabr oyida chiqadi deyshapti. Hozir dekabrda mana shu avtomashina Cobalt yetkazib beramiz. 1 oy oldin, 1 oy keyini bilan qo'shib nima qilingan, 1 oy oldin chiqadi. Xuddi o'shanday avtomashinalarga muddati bir xil. Muddati bir xil boshqa videolar bilan. Tracker avtomashinasi bilan Malibu, mayerda boyaga aytgan Bordeaux Gentra avtomashinasini nima deymiz? Naliçi bor, Trackerga ham, Malibu'ga ham, Gentra'ga ham to'lovni qabul qilib sotib olishingiz mumkin. Xohlasanglar, Mao Gentra'ni 100 million so'mga ham berib yuborishar ekan. Bo'ladigani 100 million shtir bergan odam 300 km yurgan, davlat raqamini taqib qo'yilgan va bu firmaning nomida. Firmani mana shu avtosalon Fergana Motors avtosaloni nomida turibdi. Kelib, notarius orqali rasmiylashtirib, avtomashinani 100 million to'lab, birinchi paytda Gentra'ni olib ketishlar mumkin. Podarka qilaman desalar, yangi yilga onalarimizga, opalarimizga, ayollarimizga juda ham ideal podxod edi. Twitterdagilarga hammaga salom, sizga katta rahmat. Shu hali uchrashib qoldik. Bu yaxshi joylarda, nimalardan. Twitterda har kuni ko'rardik-da sizni, omad sizga. O'g'il bolaga juda katta foyda yetkazgan, juda katta ma'lumotlarga, nimalarga ega bo'lganmiz. Rahmat sizga, Muhammadjon, sog' bo'ling. Avtomashina. Undan tashqari aytgancha podarkani aytib o'tketay, o'zim ham antiradarni shanba kuni egasini bo'lishingiz mumkin. Hoziroq kanalga obuna bo'lishingiz kerak. YouTube'da. Odnoklassnik, Facebook, VKontakte qayerdan ko'layotgan bo'lishingizdan qat'i nazar, YouTube'dagi kanalimga obuna bo'lasizlar, UzAbzor'ga. U yerdan kommentariy videoni ostiga bitta kommentariy yozib qoldirasizlar. Xohlagancha kommentariy yozinglar, menga farqi yo'q. Nechta bo'lsa ham, random orqali orangizda bitta odam antiradarni egasi bo'lishi mumkin va dastavkasi bilan birga bo'ladi u. Yetkazib berishi bilan Toshkentdami, Andijondami, Buxorodami, qayerda bo'lishidan qat'i nazar, uyingizga yetkazib beramiz. Chet elga emas, chet eldan ko'pchilik ko'rishadi. Shu savolga javob berib ketsam, ana endi asosiysi yangi qonun. Bu yangi qonun bo'yicha meni qo'limda hozir turgan 18-noyabr 2019 yilda dogovor qilingan Cobalt avtomashinasiga 107 million so'm qabul qilingan va bu tasdiqlangan egasini kutmoqda. Egasi esa ma'lumotlarini bermaymiz albatta. Bu yangi qonun bo'yicha bu yerda bir nechta bandlar bor. 202 A, B, V, 203 85% to'lov. Xullas, bularni hammasini o'qib chiqishga vaqtimiz ham yetmaydi, uni tushunishga qiynalamiz ham. Bu yerda eng asosiy qonun 205, ya'ni в случае изменения различных цен на товар до поставки покупателя отпуск товара производится на новые изменённых ценах на основании Xullas, olti qator yozilibdi. Qisqa qilib aytaman, o'zbekcha dehqoncha dangali bo'ladigani. Mana bu tushib ketma. Mana bu 3-dekabr. Ya'ni bugungi qilingan shartnoma. Bugungi qilingan shartnomada 205 bandi umuman yo'q. В общем, yangi qonun shundan iboratki, 205 bandi olib tashlandi. Eski qonunda 205 bandi bor, yangi qonunda 205 bandi yo'q. Eski qonunning ma'nosi nima? Mana 205 bandi yo'q. Mana ekranda o'zingizlar ko'rib turasizlar. Do'stlar, yangi qonun eski qonunda shunday bo'lganki, ma'nosi agarda
avtomobilga to'lovni 85%mi, 100%mi, qancha to'lovni qilib shartnomani qabul qilib oldingiz? Mana shartnoma. Qancha muddatda yetkazib berish ham ko'rsatilgan bu yerda. Xo'p, ko'rsatildi. Lekin 2020-yil 31-yanvarga Cobalt avtomashinasi yetkazib berilyapti degan shartnoma qo'lingizda. Lekin dekabr oyini 15-chisidami, 1-chisidami bu noyabrda 18-chisi bo'lsa, noyabrda 25-chisidami narx o'zgarsa, o'zgargan narxda orasidagi razinsasini sizni zimmangizga qonun bo'yicha yuklangan. Ya'ni 205 bandi aynan shu narsani ko'rsatgan. O'zgargan narxda orasidagi razinsasini siz to'laysiz. Oshsa agar, tushsa endi ular qaytarishlari mumkin. Albatta. Yangi qonunimiz bo'yicha qarang. 205 bandi yo'q. Bu degani siz 85%mi, 100%mi, 10%mi, qanchadir muddatda, qanchadir miqdorda demoqchi edim. Avtomobilga, avtosalonga to'lov qabul qildingiz, shartnomani qo'lingizga oldingiz. Mana bu avtomashina 3-dekabr 2019-yil, surok pastavka 31-yanvar 2020-yil deyapti bunga ham. Endi bu avtomashinamiz 111 701 000 so'm. Bu degani Gentr avtomashinasi birinchi pozitsiyasi. Gaz siziga to'lov qabul qilinyapti. Narx oshadigan bo'lsa ham, oshmaydigan bo'lsa ham shu narxda chiqadi. Shu narxda chiqadi. O'zgarmaydi narx. Narx o'zgarmaydi nimaga? Yangi qonun 205 bandiga asosan o'zgargan narx oshdi. Siz dekabrda 3-chisini to'lov qildingiz. Dekabrda 15-chisiga keldida 10% oshdi. 10% ga yana 11 million qo'shildi. 121 million bo'ldi Gentra. Misol uchun aytyapmiz-da. 121 million bo'ladigan bo'lsa, 10% 11 million qo'shiladigan bo'lsa, 11 million qo'shish kerak edi. Eski shartnoma bo'yicha 205 bandi bo'yicha qo'shish kerak edi. Endi bundan buyog'i hech qanaqangi qo'shish bo'lmaydi. Shartnomada bugungi kunda hozirgi vaqtdagi narx bo'yicha shartnoma tuzildimi? Xuddi shu narx bo'yicha zavod avtomobilni yetkazib berish majburiyati bo'yniga oladi. O'zgargan narxni sizlardan treboyt qilmaydi. Xursandmisizlar? Ko'nglinglar to'ldimi? Kommentariyada hamma bitta savol. Men to'lov qilib bo'lgan edim, endi narx oshasagan bo'lsa men to'lov qilamanmi yana degan savolga mana konkretni javob. Menimcha tushundinglar degan umiddaman do'stlar. Agarda xohlaydigan bo'lsanglar, call centri, avtosalonda telefon raqamlari opisaniyada bor. Birinchida turibdi. Undan keyin esa 4 ta silka turibdi. Ana shu 4 ta silkalarga o'tib obuna bo'ladigan bo'lsanglar, albatta sizlar avtomashina shu antiradarni g'olibi bo'lishingiz mumkin. Avtomobillarga qo'yib, chiroyli qilib avtomashinangizga ishlatib yurishingiz kafolati bilan birgalikda, yetkazib berish bilan birgalikda. Aytgancha, sizdan iltimos, o'tgan safar random orqali yutib olingan kommentariyni egasi, sohibi, Sohibjon aka, familiya hozir esimda yo'q-ku, Sohibjon aka, men sizga o'sha yerda kommentariyga javob yozib qo'yganman. Sizdan iltimos, javob bering, iltimos aloqaga chiqing. Sizlar bilan ko'rishib, AirPods'ni qayerga yetkazib berishimizni bizga ayting, ma'lumotini bering. E'tiboringizlar uchun kattakon rahmat do'stlar. Sizlar bilan men Muhammadjon bo'ldim. Avtosalondan, avtosalon ma'lumotlari bilan birga yangi qonunni tanishtirishga sodda qilib, dangali qilib, qisqa qilib gaplashishga harakat qildim. Sog' bo'linglar, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq kanalga obuna bo'linglar. Antiradar yutib olish imkoniyati ham bor. Obuna bo'lish bilan birga videoga like bosib qo'ysanglar, ko'pchilik odam ko'rishsa, shu kommentariy mana shu videoni like 10 mingtadan oshsin do'stlar. Shunaqangi konkretni videolar sizlarga chiqarib beray. Ko'rsatib, dokazatelstvolar bilan birga. E'tiboringlar uchun rahmat, sog' bo'linglar. Do'stlar, mana biz video tasvirni oxirigacha olib, ma'lumotlar sizlarga yetkazib bo'lgunga qadar hozirgi sizlar ko'rgan Gentra avtomashinasini egasi topilibdi va sotilibdi. Shuning uchun ma'lumotlarni qisqa-qisqa o'zgartirib qo'yaman, montajda kesib-kesib o'chirib qo'yaman, sababi Gentra uch sotilib bo'libdi 100 million so'mga. Shuning uchun endi telefon qilib gaplashaverasizlar, telefon nomerlari bor, yana shunaqangi avtomashinalar bo'lib qoladi deyapti. Aloqaga chiqsanglar, topib berishadi, niyat qilishyapti. Yaxshi niyat. Sotib olinglar, keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar.